Hammaga assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Mana bugungi videomizda sizlarga burchat kerak bo'ladigan bo'lsa, оптом joyi Samarqand оптом burchatlarni ko'rsatib o'tamiz. Adresga kelsak, Urganch shahri, bu yoqdan kelishda Kola zavodning ko'pridan tushib kelasizlar. Bu yoq tarafda Telecenter перекрестки, shuning угловой ida joylashgan Samarqand оптом burchatkalari. Bu yerda burchatkalar ikki turga bo'linadi ekan. Bir слой, ikki слой. Bu burchatka ikki слой liq burchat ekan. Arzonroq kiradi. Bu esa bir слой liq burchatka qimmatroq kiradi. Narxlarına keladigan bo'lsak, 50 mingdan 75 ming so'mgacha ekan. Kelib ko'raverasizlar.